بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عائشه صدیقه Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hazratlarining zavjai muhtaramalari Abu Bakr Siddiqning o'rtancha qizlari Hazrat Oyisha Abu Hurayradan keyin eng ko'p hadis rivoyat qilgan raviydir. Shu bilan birga Madinai Munavvaraning eng mal'um va mashhur 7 faqihidan biri bo'lgan. Oyisha onamiz bunday deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etmaslaridan oldin betob bo'lgan kezlarida ikki quli avzini o'qib o'zlariga o'zlari dam solar edilar. Dardlari og'irlashib, hollari qolmagach, uli zotga men o'zim dam solar edim. Shunda barakali bo'lsin uchun ikkala qo'llariga dam solib o'z qo'llari bilan o'zlarini silar edim. Imom Buxoriy rivoyati. Hazrati Oyisha radhiyallohu anhu Qur'oni Karimdagi bir necha oyat karimaning nozil bo'lishiga bevosita sababchi bo'lgan. O'zlari tayyorlab, doimiy o'qib yurgan mushaf shariflari hozirgacha saqlangan.